Assalomu alaykum hammaga. Mana yana M Maxlarimiz ham yetib keldi. LED faralik. Qo'shimcha U6 farasi ham bor. Ikki yonda ancha yoritishga yordam beradi. Дуга lari ham bor buni. Bu qo'shimcha mana nimalari karbonli qilingan. Plastiklari. Oldi orqa tormoz жидкость lik. Motori 150 santimetr kublik. Расход i 3,5-4 litr atrofida расход qiladi. Maksimal tezligi 80-90. Qulay o'rindiqlar, odam charchamaydi, qancha ko'p yursa ham yuraveradi bunda. Baki 9-10 litrlik, kalit pultlari bor, запаска lar bilan. Kolonkalar bu yerda joylashgan, tepasida пищалка si ham bor. Yana bu yerda telefon zaryad qiladigan USB orqali. Elektron tablo, дальний, ближний, hop, signal, поворот, hammalog'i bor, xudo xohlasa. Kimga kerak aloqaga chiqarasizlar. Manzilimiz o'sha Sergeli, Xonobodda joylashganmiz. Xudo xohlasa, chiroyli narxlarda qilib beramiz inshaalloh. Hurmatli obunachilar, kelaverasizlar.